السلام علیکم، کانالیمیزگی خوش کلیبسیز. خواننده نیلوفر اسمانوه، اونسه اوزبیکستان خلق ارتیسته یولدوز اسمانوانه 8 مارت بلن تبریک لگنه خانده. Hurmatli vatandoshlar, biz sizga ishonchli, arzon, tezkor va eng muhimi davlat tomonidan qo'yilgan avtobus xizmatlarini taklif qilamiz. Bu xizmat bilan siz Toshkentdan Moskva, Sankt-Peterburg, Novosibirsk, Krasnodar va boshqa joylarga eson-omon yetib olishingiz mumkin. Va albatta Moskva, Sankt-Peterburg, Novosibirsk, Krasnodar va boshqa shaharlardan Toshkentga eson-omon yetib kelishingiz mumkin. Shu bilan birga Moskva bo'ylab taksi xizmatlarimiz ham mavjud. Murojaat uchun ekrandagi raqamlarga hoziroq qo'ng'iroq qiling. Biz sizga xizmat qilishimizdan mamnunmiz. Xonaga bordi. Va bu xonadanga borgan videosini o'zining Instagram sahifasida joyladi. Unda shunday so'zlar yozilgan. Professional video emas, tabiiy, chunki hech kim oilasiga, ayniqsa onasiga tabriklashga chiqqanda video foto haqida unutib qo'yadi. Xuddi ana shu holat. Videolarni yaqinlardan oldim. To'plab, ulab sizlarga taqdim etaman. Va hamma muxlislarimni, onajonlarni tabriklayman. Onangizga Allohim sog'lik, salomatlik va uzoq xayrli umr bersin. Shu qatorda meniyam ayamga deb yozib qoldiradi.